01ga tushib права ngizni oldirib qo'ydingiz yoki qancha vaqtdan beri imtihonlardan o'tolmay yuribsiz. Samarqanddagi Tezkor Prava markazi ana endi Kattaqo'rg'on tumaniga ochildi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Ishtixonda ofislaringiz bor, Samarqand shahrida bor, Pazarg'onda bor. Pazarg'onda bor. Ana endi Kattaqo'rg'on tumaniga kelibsizlar. Bemalol Kattaqo'rg'on shahridagi aka ukalarimiz, opa singillarimiz ham kelib o'rgansa bo'ladi. Albatta. Asosiy qulayliklar nimadan iborat? Asosiy qulaylik, aka, bizni programmamizda. Programmamizda u yoqda avtotestda tushadigan hamma savollar bor. Kelib o'rganish kerak, shu xolos. Qarang endi, man права mni oldirib qo'yganman. Imtihonlardan yiqilib yuribman. Boshqa joylarga 1,5 million, 2 milliondan to'layapman. Sizlarda xizmat narxi qancha? Bizda 1 million so'm, aka. Keling, Komil Vlogsdan deb 5 kun mobaynida qo'ng'iroq bo'lsa, 20% chegirma beraylik. 1 million so'm 20% chegirmada ketyapti. Xo'p, qancha vaqtda o'rganishi mumkin va qancha vaqtda права ni olishi mumkin? Bir hafta 10 kun maksimum. O'rganish. O'rganish. Keyin buyog'i bolani o'ziga qarabda, o'zini olishiga qarab. Demak, boshqa joyga o'zi права ni topshirib qo'ygan, lekin imtihonda yiqilib yuribdi. O'sha hujjatlarni sizni o'ziga olib kelsa, qaytadan o'zi shakllantirib, to'g'irlab berasiz. Xuddi shunday. Gap yo'q. Ekranda, akalar, raqamlarni qoldirib qo'yaman. Hozir mani o'zim yechib ko'rdim, qarang. 15 ta savoldan ikkita, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 7 tasiga javob beribman, 8 tasiga javob bermayapman. Mani ham olasizmi? Albatta, aka. Menga bepulmi? Siz bepul sizga. Yo'q, man ham 20% chegirmani beraman. O'rtoqlar, shoshilinglar, 20% chegirmada права larni ololmay yurgan bo'lsangiz, kelasiz, bemalol o'rganib ketasiz. Hozir man sizlarga manzilni tushuntirib o'taman. Manzil, o'rtoqlar, Ketdik Tur payshanba ofisimiz. Kadandan to'g'riga o'tib ketasiz. Mana shu yerda yangi дом lar bor. Aynan podval qismida Tezkor Prava avtotest xizmati ochildi, o'rtoqlar. Bemalol kelaverasizlar.